Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun Fix Price magaziniga kelganmiz. Bu yerdagi narsalarni ko'rsataman sizlarga. Marhamat, ko'rib tomosha qilinglar. Yangi kelgan tovarlar bor ekan. Mana bular fitness anjomlari, sport anjomlari ekan. 199 rubl. Sumga hisoblasak 20 mingdan oshiqroq. Mana fenlar ketdi yangi soch quritish uchun. Bularning ham narxi 199 rubldan. Dazmol. Kashaloglar ham juda ham yaxshi. Kachistvasi yaxshi. O'zim ham ko'p narsalarini ishlataman. Tapchikalar 199 rubldan. Yubkalar ketdi, kojini yubkalar. Bular ham yaxshi ekan, ozgina kaltaroq ekan. Buryuklar. Endi bahor fasliga yangi tovarlar olib kelishibdi. Ikki xil buryuk, biri oq, biri qorasi bor ekan. Yo'l-yo'llar bor ekan. Chiroyli. Mana bunisi qora oq yo'li bor ekan. Bu ham chiroyli ekan. Mana bu ham yubka yumshoqqina. Detski kiyimlar. Mana bu rozli pijama ham judayam kachitvasi yaxshi yumshoqqina. Bolajonlar uchun kiydirgani juda ham chiroyli nejni. Bular ham juda ham yaxshi. Bolachalar uchun o'yinchoqlarni solishsa ham. Nima so'saysiz ham bo'laveradi. Yaxshi narsa ekan.
bu yerda dekorativni salfetkalar kelibdi yangi. Har xil ranglardan bor. Sochiqlar dekorativni. Kofe, choy, hamma narsalari yangi kelibdi. Кондитерский шприц, бухам 55 рубль. Chashkalar, bankalar juda ham chiroyli ranglari, turli xil ranglaridan bor. Kastrulka, bu yerda har xil dekorativni garishok tuvaklar. Mana bu yerda qo'l uchun, yuz uchun, oyoq har xil kremlar bor. Mana balet kremi bor ekan, bu ham yangi kelibdi. Tonalni krem ekan. Litsa krem. Hamma kremlar, gel, hammasi bor. Sirupka, для лица, maskalar, turli xil. Kanalimga obuna bo'linglar va like bosinglar. Qo'llab-quvvatlashdan hech qachon charchamanglar. Hamisha sog' bo'linglar.